Mana bir umrni yashadim sensiz. Qaytmas shodliklarning qaytishin kutib, tobuting boshida cho'kkanimda tiz, farzandlar ko'tardi qo'limdan tutib. Shundan beri tikman nega har nega qalqon, baxtga, bahorga ham, qishga, qayg'uga. Birov azasida yig'layman qon qon, to'yida yayrayman o'xshab ohuga. Lekin qolganimda qalbim latanho, tuyg'ular zoriga solganda quloq, o'zni zaif, chanqoq sezganda goho, alamdan beraman javobsiz so'roq: tirik ekan nega tashlab ketmading? Mendan nafsroqning husniga oshiq, mendan yoniqrog'i tortmadi sani. Endi nigohingga bor jannat ochiq, seni majnun etib bir yer go'zali. Nega meni tashlab ketavermading? Tirik ayrilishning dog'i og'irmish, xo'rlik kemirarmish umrni chaynab. Bu mudhish egovga berardim turish, ketsang ham menga jon tuyg'ungdan aynab. Bilardim, qaydadir olasan nafas, murakkab bu dunyo sen uchun ham tirik. Senga yot noshudlik, tundruqlik qafas, bugungi qadaming kechadi yirik. Nega meni, nega tashlab ketmading? Bilaman, rashk meni etardi halok. Afzal ko'rganingni qarg'ab o'tardim, izingdan yurmasdim soyaday g'amnok. Lekin ishq haqqila mag'rur kutardim, hayotimda men uchun qolarding tirik. Qalaming mujdasini kutardim mushtoq, ma'yus taqdiringga yashab men sherik. Bu mushkul bo'layotir shodlik yaratmoq. Nega tirik ekan tashlab ketmading? Tashlab ketmasang-da, boshlab ketmading.